Meni yig'lamaydi deya sizga kim aytdi? Kim kirib chiqibdi mening terimga? Qo'ying, bilib turib yana mix qoqmang. Hammadan ham ko'proq og'rir yerimga. Meni yig'lamaydi deya sizga kim aytdi? Ko'nglimdan toshlarni terganlar bormi? To'g'risi, shu so'nggi kunlar ichida yig'lamay yurganim ko'rganlar bormi? Men ham issiq jonman. Menda ham qalb bor. O'ylamang, dardlardan diydasi qotgan. Uyimda bironta burchak qolmagan, men borib berkinib, yig'lamay yotgan. Shu ham gap bo'ldimi? Men ham ayolman. Yig'lamagan ayol qanday bo'ladi? Bir kun yig'lamasam, ertasi albat cho'kib o'ldi degan xabar keladi. Meni yig'lamaydi deya sizga kim aytdi? Tilkalangan tunlar bo'lsin guvohim. Hammani yasashga loy qorgan payti bardoshdan yasagan meni Allohim. Meni yig'lamaydi deya sizga kim aytdi?